2022 yil 20 dekabr kuni soat 21:00 larda Qatag'oron tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvda bo'lgan Nexia rusumli avtomashinasini 4B243 avtomobil yo'lda boshqarib kelayotgan vaqtda shu yo'nalishda xizmat olib borayotgan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi 4-chi otryad xodimlari tomonidan jezla va xushtak orqali to'xtatib tekshirilganda uning og'iz bo'shlig'idan spirtli ichimlik hidi kelib turganligi sababli haydovchi Alkastop 8000 apparati orqali tekshiruvdan o'tkazilganda 0.1414 mg spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirilgan. 2022 yil 21 dekabr kuni Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi 4-chi otryad ma'muriy binosi oldiga Qattiqo'rg'on tumanida yashovchi fuqaro kelib, unga nisbatan tuzilgan ma'muriy bayonnoma yuzasidan yo'l patrul xizmati xodimiga murojaat qilgan. Fuqaro ishini pul evaziga ijobiy tomonga hal qilib berishni so'ragan, lekin yo'l patrul xizmati xodim unga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilganligini, hududiy yo'l harakat xavfsizligi bo'limiga yuborishini, ular tegishli tartibda sud organiga taqdim etishlarini, so'ng jarima tegishli tartibda to'lab, avtomashinasini olib chiqib ketishini tushuntirgan, lekin fuqaro o'ziga nisbatan rasmiylashtirilgan hujjatlarni hududiy ma'muriy amaliyot bo'limiga yubormasdan ishini ijobiy hal qilib berishini, buning evaziga 2.900.000 so'm miqdordagi pullarni pora tariqasida berishini taklif qilgan. Shundan so'ng yo'l patrul xizmati xodimi fuqaroga qilayotgan harakati noqonuniy ekanligini, pora berish olish jinoyat ekanligini bir necha bor tushuntirishga qaramasdan 2.900.000 so'm miqdordagi pullarni pora tariqasida berishini bildirgan. Shundan so'ng yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi orqali murojaat qilingan. Shu sababli holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Samarqand viloyat bo'yicha boshqarmasi xodimlari va tuman prokuraturasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilib, xolislar ishtirokida fuqaro pora berayotgan vaqtda qo'lga olingan. Men kecha 20 dekabr holatda kechki paytda o'rtoqlarim bilan spirtli ichimlik ichib, o'zimni Nexia rusumli mashinam bilan yo'lga chiqqanimda GI xodimlar to'xtatib, mashinamni mashina saqlash maydonchasiga qo'yishdi. Men shu mashinani chiqarish uchun GI xodimlariga 2.900.000 so'm miqdordagi pulni berishni, mashinani chiqarishni so'radim. Qilgan ishimdan pushaymondaman. Spirtli ichimlik ichib hech qanday shofyor rolga o'tirmasin. Shuni talabdorman. Spirtli ichimlik ichish yaxshi emas. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bugun Chingiz Norqulov, Mashab Ulyashev, Samarqand.